Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Sizlarga bugun yana o'zimning qo'limdan kelgan, o'zim bilgan narsani bo'lishga harakat qilaman. Bugun temani oladigan bo'lsak, bugun Telegram temasini olamiz. Telegram temasida o'zingizning sim kartangizda o'chib ketishi mumkin, registratsiyadan chiqishi mumkin yoki sinishi mumkin, boshqa qilishi mumkin. Shunda Telegramingizda o'chib ketishi mumkin. Sim karta ham yo'q, Telegramingiz ham yo'q. Lekin sizning Telegramingizda kerakli narsalar bor. Kerakli narsalarni boshqa birov sim kartani registratsiya qilib olgan paytda kira olmasligi uchun o'zingiz shaxsiy blokirovka, ya'ni pin kod qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Buni ko'rsatib o'taman. Telegramingizga kiradigan bo'lsak. Xo'p. Настройка. Настройкадан buni tanlaymiz. Xo'p. Kiramiz bunga. Bu yerdan buni tanlaymiz. Kirdik va buni tanlaymiz. Birinchisini o'zi bitta. Bu yerga parol qo'yamiz o'zimizga. Esimizda qoladigan parol. Masalan, 07 07 07 bo'lishi mumkin. Yana bir marta kirgizamiz bu parolni. Xo'p, kirdik. Endi bu yerga biror kishi sizning Telegramingizga registratsiya bo'lmoqchi yoki Telegram ochmoqchi bo'lsa, avtomatikka parol so'raydi. Kirgan paytiga bu yerga masalan nima deb ochib qo'yishingiz mumkin. Bu yerga tegma kuyasan deb yozib qo'yishimiz mumkin. Xo'p, tegma kuyasan. Okey, elektron pochta kerak emas, sms keladi, boshqa bo'ladi, shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Masalan, mana endi kiramiz konfiguratsiya. Mana tegma kuyasan. Men masalan boshqa parollar yozib ko'raman. 6 6 6 6 6 7 kirdi. Kirdim, kira olmaydi. Kirish uchun o'sha 07 07 07 raqam bilan parol bilan ichkariga kirishga ruxsat beradi va Telegram mana shunday ko'rinishda ochiladi. Bu ham yana bir darslik bo'ldi degan umiddaman. Keyingi dasturlarimizda ham bundan tashqari Instagram mavzusi bor, yana WhatsApp, Imo, Odnoklassniki, TikTok shunga o'xshagan dasturlar haqida bo'lib o'tadi. Dasturimiz yoqqan bo'lsa, ko'rsatuvimiz yoqqan bo'lsa, klass bosib qo'yishni unutmangizlar hamda obuna bo'lib qo'yingizlar. Rahmat.